Assalomu alaykum. Sanjar Begus kanalining hurmatli obunachilari, mana bugun haftaning payshanba kuni 18-fevral biz Farg'ona viloyati Rishton tumani Yoyilma qishlog'idamiz. Xudo xolasa sizlarga uy pregini semga qo'yamiz. Agarda videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa, albatta uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirishlaringiz mumkin. Mabodo shu videomizni ko'rayotgan mehmonlar bo'lsa, bir marta podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysangiz, siz bizga obuna bo'lasiz. Shuning bilan har kuni biz yangi qo'yayotgan videolar birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasiz. Sizlardan iltimos, qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib, dumillab tursanglar bo'ldi. Biz har kuni yangi video qo'yib boramiz. Shundoqgina bizdan yiroqlashmaymiz, syomkani boshladik. Hurmatli obunachilar, syomkamizdan boshladik. Bu yerda necha xona uy aka? Bu yerda hisobiga 4 xona uy joylashgan. Hisobiga 4 xona uy-a? Bitta koridori bilan 5 xona. Bitta koridordan 5 xona. Bunimizga endi sement qancha ketgan? Sement 2,5 tonna sement ketgan. 2,5 tonna sement. Necha puldan yetib kelgan, necha puldan bo'lgan? 900 dan bo'lgan. Nimaniki Tojikistondagimi? Tojikistonni sement 500 markali. 500 markali Tojikistonni sementi 2,5 tonna 900 so'mdan yetib kelgan. 900 so'mdan yetib kelgan, mana shu yerga kelishi. Chetga yetib kelishi. 2 kamaz shag'al, 1 kamaz tosh ketgan. Shag'al necha pul? Shag'al 350 dan. 350 dan 700 ming. 700 ming, toshimiz 500 mingdan. 500 mingdan. Bet sal nima yaqinroq bo'lgan uchun o'shaning uchun 350 ming, to'g'rimi? Shag'allarni Karelga yaqin bo'lgan uchun, tosh ham yaqin, soy yaqin bo'lgan uchun 500 ming boshqa joylarga misol uchun Bog'dodga yoki Uchko'prikka bo'lsa jinday qimmatroq bo'lishi mumkin. Bu yerda soy yaqin bo'lgan uchun o'shaning uchun sal arzonroq. Endi betonni necha pulga qo'yishgan ustalar? Buni kubasini 55 mingdan quyib berishgan. 55 mingdan necha kuba bo'lgan bilasizmi, bilmaysizmi? Yo'q, necha kuba bo'lgan bilmadim. Shu 4 millionni ag'bag'da bo'lgan-da ustalar. 4 million ag'bag'da bo'lgan ustalar-ku. Mana shu litsenziyalarni qurib berishi hammasi bo'ldi. Hammasi bo'ldi-bu? Bu yerda necha quyilgan endi beton? Beton padushka qo'yilgan bitta, past yer tagiga kovlanib. Yer tagiga kovlanib, qancha endi 30 sm, 40 sm-mi? 40 sm quyib 50-ga 50 qilib padushka qilganmiz. 50-ga 50 tagiga. Keyin ustiga yana 50. 40-ga 50 qilib, 40-ga 50. 40-ga 50 qilib qo'yganmiz ikki qator. Ikki qator, ha? Ha. Bo'ldi. Общий 110 metr balandlik. Biri 10 ko'tarilgan. Biri 10 ko'tarilgan, ha? Общий. Padushkasi bilan. Endi g'ish aralashmi, xom g'ish, pishgan g'ish? Xom g'ish, pishgan g'ish qilib burchaklariga pishgan g'ishdan urganmiz. Aha. Boshqa joylarga xom g'ishdan. Boshqa joylarga xom g'ishdan. Hozir. Hop, endi pishgan g'ish necha pul, necha dona ketgan? Pishgan g'ish 8 ming ta ketgan. 8 ming ta? 8 ming dona. 8 ming dona pishgan g'ish. U pishgan g'ish necha puldan kelgan? Yetib kelishi? 500 dan yetib kelishi bo'lgan. 500 dan, ha? Chetga tushishi. Xom g'ishchi? Xom g'ish 11 ming ta xom g'ish ketgan. 11 ming ta. U necha puldan kelgan? U 200 so'mdan kelgan. Yetib kelishi. Yetib kelishi 200 so'm. Yetib kelishi 11 mingdan. 200 so'mdan. 200 so'mdan. Endi usta pulimiz. Usta puli buni donasini 200 so'mdan urib berishgan. 200 so'mdan. Nimasi? Xomu pishgani. Ha, aralash bitta bo'libmi? Usta pul necha pul bo'lganini esingizda bormi yo'qmi? Yo'q, endi 200 so'mdan bo'lganda ham hozir bo'lib qoladi. Uje 3,5 million, 4 million bo'lib qoladi. Agar 18 mingtangiz, 19 mingtangiz bo'lib qoladi shunaqa. Bu yerda nechta deraza, nechta eshik qo'yilgan? Bunga hozir koridorga 3ta deraza, 2ta bitta eshik qo'yilgan. Endi nimachi? Tom. Shifrlarmi? Yo'q, nima, tomni lombos. Bunga sesma qo'yilgan. Sesma qo'yilganmi? Ustlar. Hurmatli obunachilar, uzr, odam kelib qoldi, o'shaning uchun hozir yana boshlaymiz, xudo xohlasa. Endi nimachi, to'lsinlar, to'lsinlar deb aytib ketaylik. Nechta to'lsin ketgan bilasizmi, bilmaysizmi? To'lsinni 70ga tashaganmiz. 70ga? 70ga tashaganmiz. Uylarga 6 metrlikka 8tadan ketgan. 8tadan. 5 metrlikka 7tadan. 5 metrlikka 7tadan. 4 metrlikka 6tadan ketgan. 4 metrlikka 6tadan. Va koridorimizni o'ziga uzunligi uchun 12ta to'rsin tashlagan. 12ta to'rsin. O, to'rsinlar pul qo'yganmisiz nima yoki? Yo'q, o'zimizdan chiqdi. Dehqonchilik. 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 Tomni yopishchi uni ustidan keyin.
tomni xashar yo'li bilan yopganmiz. Xashar yo'li bilan yopgina, oshna og'ayni qarindoshuruq. Ha, shunday qilib. Buni ustiga bo'lmasa, hozir g'ishti ustidan yana nima sesma quyilgan, ha? Sesma necha quyilgan? Sesma 30 ga 40 quyilgan. 30 ga 40 quyilgan, ha? Yeni 40, 38 endi mana shu g'ishga to'g'rilab, g'ish 38 bo'ladi, shunga to'g'rilab 38 ga 30 quyilganda. U necha pul bo'lgan ustoplar? Bu metri 15 mingdan qo'yib berdi. Metri 15 mingdan. Usta puli qancha bo'lgan bilasizmi, bilmaysizmi? Usta puli endi mana shu aylana agar hozir 35-40 metr bo'ladigan bo'lsa ham 40 metr bo'ladigan bo'lganda ham 6 million bo'lib qoladimi? Ha, shunaqa bo'lgan. Buni ichiga armatura tashaganmiz. Nechiga necha armatura tashagan? Nechilik? 2 qator 12 likdan 2 qator armatura tashab chiqqanmiz. 2 qator 12 likdan, ha? Almatadani uzunligi qancha? O'sha 40 metr chiqadi, to'g'ri, uzunligi. U necha pul olgansiz bilasizmi? Uni 4000 dan olganman. Nechidan 4000 dan, ha? 12 lik almatadan 4000 dan olingan. O'sha to'qilgan ichiga. Mana bosh turganda ham burchagini sesma qo'yilish uchun qoldirib ketgansiz burchakka. Bo'sh qoldirib ketilgan, keyin qo'yilgan. Betga sesma qo'yilgan. Betga 12 lik nima qo'yilganmi? Almatura? Almatura. 12 lik almaturadan tashalib. Har burchakka, hammasiga, oralarga ham qo'yib ketgansizlar. Yo'q, faqat burchaklarga. Faqat burchaklarga. To sesmagacha. Sesmagacha bo'lgan. Endi nimachi? Shifer necha puldan? Shiferni biz 38 mingdan olganmiz. Savaqli nima qilganmizlar? Vaqtli berib qo'yganmiz zavodga, keyin qoqaydigan mahalda olib kelib berishdi. Nechta dona ketdi shifer? 130 dona ketgan. 130 dona shifer. 38 mingdan usta puli. Usta puli o'zimiz aka-ukalar bo'lib ikkita ustani olib kelganmiz. Ustalarga 600 mingdan 1 million 200 berdik. 1 million 200 ming ikki kishiga. Qolgani o'zingizlar hashar qilib, yordam qilib bitirganmiz. Nimasi uni ustarapi, rekalar hammasi shu o'zimizni dehqonchilikda terakdan chiqarilgan hammasi. Bunga rekalar uchun terak sotib olganmiz 600 mingga. Ha. Uchta katta-katta 4,5 metrlik ikkitadan to'rsin tushadigan nimani olganmiz. Shundan reka chiqqan, shunga yetarli rekalar. Yetarli, hammasi yetgan shunda. 600 ming olgansiz uchalasini. 600 ming olganman uchalasini. Ha, yaxshi. Endi uylarimiz ichini ko'rsatamiz hozir. Har birta uyni metrini ko'rsatamiz. Koridor, mana burchak koridor. Burchak koridormi bu? Mana shu kirish, mana burchakka qarab koridor bo'lib ketdi. Qani bismillahirrohmanirrohim. Bu nechi bu masalchi mana shu burchak? Bu burchak mana o'zi 4,5 ga. 4,5 bo'lib qolgan. 4,5 ga 4,5 aylanasi. 4,5 ga 4,5. Endi mana uzuni. Mana shuni uzunligi 8 metr. 8 metr. Eniga? Eniga 3,5. Eniga. Ushta bu ayvon sifati bo'lgani uchun 3. 3. 3 bet podval ham bo'ladi shekilli, o'narda eshik qo'yilgan podval bo'ladi. Endi birinchi qaysi uydan boshlaymiz ko'rsatishni. Birinchi mana u yopiq endi. Mana banya banyada. Bu yerda banya bor-a? Bit banya. Banyaning uzunligi qancha? Bu 3,5 ga 2. O'ziga uzuniga 3,5, eniga 2. Ha. Bit banya. Banya. Bit banya bo'lsa, bu nimas? Bu kirxonali uy, bu 5 ga 3,5. 5 ga 3,5. Bu spalnimi yo detskimi? Bu endi spalni desa ham bo'lar. Spalni desa ham bo'lar. Bitta deraza qo'yilgan. Eshik 5 ga 3 dedingizmi? 5 ga 3,5 da. 3 ga 40 ta nimaga fanerga moslanib nima qilingan? Ha, 5 ga 3,5 mana 4 so'mlar ham juda baquvvat qo'yilgan. Hammas. 5 ga 3,5. Endi bu tomonimizni o'tib ko'ramiz qani. Hop. Mana u uzunroq ekan bu mehmonxona shekilli. 7 metrlik. 7 metrligi. Uzunligi 7 metr, eniga bu ham 3,5 mi? Ha, bu ham 3,5. Bu ham 3,5, ammo juda chiroyli qilishgan ekan. Bu yoqqa deraza qo'yilmaganmi? Bunga qo'yilmagan, faqat ichkaridan qo'yilgan deraza. Faqat ichkaridan bu yerda qo'yilgan ekan, xolosa tashqi tomondan qo'yilmagan. Endi nagi yopiqmi? Ha, bu yozi eshiklarini qulflab qo'yganmiz, chunki bu yerda material bor. Bu yerga stroyka uchun materiallar bor, shuning uchun yopib qo'yganmiz buni. Bu uy yopib turibdi ekan hozir bu xonamiz. 3 ga 4. 3 ga 4. Bu endi mehmonxona hisoblansa ham bo'lar edi, kichik mehmonlar kelishda. Issiqroq turish uchun.
Bunu bana yerlerde kum bulan toldurganmış. Beklerdi. Koridor bu gelince bir yerge linoleum yatkızıp bir yerde gaz plas koyup bana öyle. Bu tomonlar ge. Bu tomonlar ge. Gazlar koyup o katları şurada pişirsen bulur hadi. Uşu parçta anda aşkana sıfat egin değil mi? Aşkana sıfat kılıp kısayan bol olay hakikaten yakışı oylan gene egin. Şimdi bunu şuağı çe bu ana kum şuağı bu gene egin. Kum şuağı bu gene. Bunge bir tonla ahak aldım. Bir tonla ahak ne çıbıldı? Ahak'ta 600 somdan aldım. 600 somdan? 600 somdan. Kupra organ için 600 somdan. Ya o anca buldu. Anca buldu. Yaz payıta, sezon payıta aldım da onu. Sezon payıta organ için. Erdoğan da 600 somdan opke bir işti. Çetke yetip geliş 600 somdan. Bırtonla. Yeniden ne bak kum çi? Kum bitti zil de döktürdüm. Bitti zil yetti mi Çetke? Ha zil yetti bana şey. Neç fülge geldi bu? 200 bin opke verdi. 200 bin opke verdi. Cüda arzan gelgeni hakikaten. Yeniden. Tanışı da 100 lira mı şancın 200 bin opke verdi. Ha 200 bin olsa hakikaten arzan tanıştığım oldu tanışıken. Ustapulu neç fülü oldu? Ustapulu 1,5 milyon oldu. 1 milyon 500 bin. 1 milyon 500 bin bu. Ustapulumuz. Bunda akam aralaşkanlık için ustalarga 3 kişi olup kuruştu. Akamlı gün çıkartışında 1,5 milyon onlarga verdi. 750 milyon düştü daha. O bir şey 2 milyon 250 bin oldu. 2 milyon 250 bin. Akezlikini çıkardı şu anda. O yani 1 milyon 500 bin kaldı. 2 kişiye böyle verildi. Ama paşdu hamazın özüyle qısılar, doğru mu? Öz özüyle qı. Futboldan çıkan, evet. Doğru hakikaten. Ama onu... Freklər yəm özümüzdü. Özüyle özümüz çizgənmiz. Özüyle çizib, özüyle oylab. Paşdu faqat bittə yəndə nə qaldı? Qışdı. Ustalar hakikaten özü qılğan. Qoyğan hamazın özüyle qılğan. Hamazın özümüz. Ama oşan üçün juda arzon düşkən. Obşirası qot hesablaganmız, hesablamaganmız bittə. Obşirası. Yox, obşirası qot hal hesablaganımız yox. Çünki endi Grubu aytadigan bo'lganda ketdi bir 30 millionga yaqin ketdi. Shu. Ha, 30. Nimalarni? Mayda judalarni hisobga olmaganda. Mayda judalarni hisob-hisob qo'ya olmaganda 30 millioncha ketdi. Balki undan ko'p ketgandir. Undan ko'p ketgandir. Endi o'rtacha hisob. Ketganlar bor, hisoblanmagan. Ha, o'rtacha hisobda 30 millioncha ketdi. Bitta, bitta, 2ta, 3ta, mana koridor bilan 4ta, pashti ona hammom. 5 xona 5 xona uy hisobida. Ammo juda arzon kelibdi. Agar boshqa joylarda hammasini usta ishlatganda, usta ishlatganda ketardi bir 70 million, 80 million, 100 millionga ham yetib qolardi. Yetib qolardi, to'ppa to'g'ri. Usta puli fondga ketganda. Unga kabellarni torttirdik, sizlarni. Montaj bo'pti bitta o'sha stilda montajlarni qildik unga. Yevro stilda undan xolasa mana. Har bir razvedka, har bir xonanın razvedkasiga o'zicha addenli avtomat, kulchatriga addenli avtomat, yevro stilda qilingan. Qayta zamikanda bo'lsa, o'sha avtomat tashlaydi, o'sha xonada tok bo'lmaydi xolos. Ha, qolgan xonalarda ishlaydi. Qolgan xonada ishlaydi. Faqat o'sha xonada ishlamaydi. O'sha xonada ishlamaydi. Qayta zamikanda bo'lsa, o'sha xona o'chadi avtomatga, avtomat tashlaydi. Shunaqa yevro stilda montaj qilinadi. Juda zo'r bo'pti endi bunda qolsa. Ha, onda har bitta xonaga bittadan avtomat addeni qo'yiladi. Shunaqami? Yo'q, uni shitni tashqariga olib chiqib qo'yiladi. Hammasidan kabel bo'ladi. Ha, kabel addenidan deyman, o'shinga bo'ladi. Bo'ladi. Bu kabellar necha pulni oldingiz? Bu kabellarni akam olib keldi, buni toshnasini bilmadim. Ha, akangiz olib kelgan, toshnasini bilmaysiz. Lekin anchagina kabel ketdi menga. Va, uju undaqa bo'lsa, haqiqatan ko'p ketadi kabel. Kabel ko'p ketdi. Ha, yaxshi. Yana nimalar bor hisoblaydigan? Yana hisoblaydigan Bugendi pol taxtalarni olib qo'yganmiz. Pol taxtalar olganmisizlar? Pol taxtalarni yetarlicha qilib oldik. 15 lik pol taxtalarni, 15 ga 2 larni. 15 ga 2 lar 37 mingdan olib keldik. 37 mingdan, ha? U metrga olinganmi yo nimasimi? Donasi. Bitta 4 metrligi 37 ming. Bitta 4 metrligi 37 ming. O'shanda necha dona olgansizlar bitta? Bunga sanog'i yo'q. Sanog'i yo'q. Sanog'i yo'q. O'sha mana shunday burib qo'ya qoldik, olib kelib nima qilib berishdi. Ha, u obshi necha pulga olinganini bilasizmi? 15 ga shu 2. Akam olib kelgan. Uni ham akam olib kelgan. Xudo xolisa, hurmatli obunachi, bu ham to'liq bitganda yana bitta sevimka qilamiz. Misol uchun deraza, eshiklarni ham qo'yib, uje ichkari yana remont bo'ladi, to'g'rimi bu? Hali remont. Jitka bo'y. Eshik, bu ham ochiladi. Bu ham ochiladi. Bu ham eshik, bu tomon ham eshik. Bu eshik faqat mana shu ayvoncha bilan narigi xonaga kirish uchun. Ha, bu eshik. Faqat xalaq bermaydi. Ha, bo'ldi. Misol uchun mehmonlar nima bo'lib qolgan paytda ham
mehmondorchilik bo'lganda bo'lgan u yer kushunayam bo'lishi mumkinda o'shaning uchun bu yoqqa xalaqit bermaslikda baribir bo'lganmiz. Bo'ldi, tushunarli. Hurmatli obunachilar, mana qo'ldan kelgancha yoritib berdik. Agarda videolarimizda kamchilik, xatolar bo'lsa, albatta uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirishlaringiz mumkin. Keyingi suyunkada ko'rishguncha o'zingizlar ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar.